Assalomu alaykum aziz hamrohlarimiz. Sizlar bilan tafakkur yo'lida yana birgamiz. Shohruh aka, bu markazda yoshlarga qanday imkoniyatlar yaratilgan? 70% yoshlarni tashkil etadi. Bitta oila bo'lib ishlamasangiz, ishingiz ham unumdorligi oshmaydi. Yaxshi rahbar bo'lish uchun avval yaxshi inson bo'lish kerak degan tamoyilga Har bitta odam bilib tug'ilmagan. eshikni ko'rsatib qo'yadigan rahbarlar ham bor-da. Bitta jamoa bo'lib ishlamasangiz, tashkilotda ishlayolmaysiz. O'zingizga nimani xohlasangiz, jamoaga ham uni xohlaysiz. Hech kim bekorchi o'tirmasin. Bekorchi o'tirsa odamzod har xil gaplar tarqaydi. Jamiyatimizda mehr, muhabbat, o'zaro hurmat ustuvor bo'lishi uchun avvalo bir-birimizga bo'lgan mehr muhabbatni kuchaytirishimiz va atrofimizga yaxshiliklarni ulashishimiz kerak bo'ladi. Assalomu alaykum aziz hamrohlarimiz. Sizlar bilan tafakkur yo'lida yana birgamiz. Bugungi hamrohimiz O'zbekiston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vazirligi huzuridagi oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi sohasida strategik rivojlanish va tadqiqotlar xalqaro markazi rahbari Shohruh Akramov bo'ladilar. Assalomu alaykum Shohruh aka. Yaxshimisiz? Rahmat. Bugun siz faoliyat olib borayotgan korxonaga ijodiy jamoamiz bilan tashrif buyurdik. Ayniqsa shu yerda ishlayotgan xodimlar to'g'risida qanaqa yangiliklar bo'lyapti, davlatimiz rahbari chiqarayotgan farmonlar, qarorlarning ijrosi qay tarzda ta'minlanyapti, nafaqat o'zimiz uchun, qolaversa Yoshlar telekanalining tomoshabinlari uchun ham ma'lumotlarni ulashmoqchimiz. Yaxshi, agar suhbatimizni ichkarida davom ettirsak. Xo'p, bo'ladi. Ketdik. Assalomu alaykum Shohruh aka. Assalomu alaykum. Shohruh aka, bu tizimda umuman olganda qishloq xo'jaligi tizimini olib qaraydigan bo'lsak, mamlakat rivojida qishloq xo'jaligi juda ham katta o'rin tutadi, rol o'ynaydi. Tasavvur ham qilish qiyin bu sohasiz. Aynan shu xalqaro markazda qanday ishlar amalga oshirilyapti? O'zi umuman nima bilan shug'ullanadi bu markaz? Xalqaro markazimiz 2021-yil 21 dekabrda tashkil etilgan. Markazimiz O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 22 dekabrdagi oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi sohasida islohotlarni tatbiq qilish, strategik rejalashtirish hamda boshqarish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 58-qaror bilan tashkil etilgan. Oziq-ovqat yo'nalishiga juda ham qattiq e'tibor berilgan markaz tomonidan. Bu o'rinda bugungi kunda markazimiz tomonidan 7 ta loyiha ishtirokida amalga oshirilmoqda. Jahon banki ishtirokida, keyin Yaponiya xalqaro hamkorlik agentligi, keyin qishloq xo'jaligini rivojlantirish xalqaro jamg'armasi tomon ishtirokida 7 ta loyihamiz amalga oshirilmoqda. Bu yangi loyiha. Bu loyihalar doirasida bugungi kunda har xil qishloq xo'jaligi yo'nalishida loyihalar amalga oshiriladi. Ya'ni bu muzlatgichli omborxonalar, qishloq xo'jaligini qadoqlash yo'nalishi, bog'dorchilik yo'nalishi, issiqxonalar yo'nalishi shu loyihalar amalga oshiriladi. Shohruh aka, bu markazda yoshlarga qanday imkoniyatlar yaratilgan? Xabaringiz bor, bugungi kunda yoshlarga, aynan yoshlarga qaratilayotgan e'tibor tubdan o'zgargan va eng zamon talabiga, davr talabiga loyiq ravishda sharoitlar yaratilgan. Chunki davlatimiz rahbari ham doimiy ta'kidlaydilarki, o'z nutqlarida yoshlarimizni asrab avaylashimiz kerak va ularning ishlab rivojlanishi uchun, bugungi davrning mutaxassisi bo'lishi uchun barcha sharoitlarni vazirliklar, tizimlar, rahbariyatlar albatta qilib berish kerak, keyin ishni talab qilish kerak deb alohida ta'kidlaydilar-da. Shu nuqtai nazardan bu markazda yoshlarga qay tarzda imkoniyatlar yaratilgan? Bu markazga ishga kelganimda birinchi o'rinda asosan yoshlarga e'tibor berganman. Keyin bizda markazimizda dam olish kunlari har xil biz o'zimiz turlar tashkil qilganmiz, ichki turizm tashkil qilganmiz, yoshlarimizga bevosita ichki turizmga ham hissa qo'shyapsizlar. Hissa qo'shganmiz. Keyin ayniqsa dam olish kunlari biz xodimlarimiz uchun doimiy ravishda ma'naviy, ma'rifiy tadbirlar amalga oshiriladi. Bizda
umuman aytganda bizda team buildinglar tashkil qilinadi. Ayniqsa mana shanba, yakshanba dam olish kunlari, keyin sportga qattiq e'tibor berganmiz. Men o'zi ishga kelishdan oldin shuni xohlardimki, bizni markazimiz yoshlari ham xodimlari birgalikda jambarjas bitta oila bo'lib ishlaymiz-da bu yerda. Chunki bitta oila bo'lib ishlamasangiz ham ishingiz ham unumdorligi oshmaydi, ishni salohiyati ham rivojlanmaydi. Men yoshlarga ham xodimlarimizga juda ham qattiq e'tibor beraman. Har xil tadbirlarimiz bo'ladi. Misol uchun har xil ularni oilaviy sharoitlarida qanaqadir bir narsalar bo'lsa, men unga harakat qilaman, ularni yordam berishga. Qanaqa tarzda bo'lsa, qo'limdan kelganicha. Ya'ni yaxshi dam mehnatga hamdam Albatta. desak adashmaymiz. Bu yerda o'sha ichki turizmga ham alohida e'tibor qaratilyapti ekan. Shunday. Ichki turizm bo'yicha biz shanba, yakshanba, ayniqsa bayram kunlari bizda juda ham bunaqa tadbirlarga ko'proq urg'u beramiz. Bayramlarda tadbirlar uyushtiramiz. Hamma bayramda bitta tadbir uyushtiramiz. Yaxshi rahbar bo'lish uchun avval yaxshi inson bo'lish kerak degan tamoyilga amal qilinayotgan ekan bu korxonada, ya'ni markazda. Shunday. Masalan, bir rahbar sifatida, yoshlar bilan ishlayotgan bir faol inson shaxs sifatida qanday bir masalan o'zingiz uchun xulosalaringiz bor? Rahbar sifatida avvalo o'zingizni xodimlaringizni birinchi o'rinda bilmagan ishini o'rgatish kerak. Har bitta odam bilib tug'ilmagan. Misol uchun avvalo o'zim ham ko'p xodimlarimdan o'rganaman ko'p narsani. O'shanga bir yig'ilishlarda, ayniqsa bunaqa narsalarda ko'p tadbirlar, seminarlar o'tkazamiz. Shunday voqealarga ham guvoh bo'lamiz yoki eshitib qolamiz. Ishni bilmas ekansan yoki bilmas ekansiz, eshikni ko'rsatib qo'yadigan rahbarlar ham bor-da. Masalan, bu yerda sizning ta'kidlashingiz bo'yicha avvalo o'sha ishni o'rgatishga, ustoz shogird an'anasini davom ettirishga harakat qilinar ekan. Yangi kelgan xodimga обязательно bitta ustoz biriktiriladi. O'sha birga o'tirib ustoz o'rgatadi o'sha xodimga. Agar ozgina o'rgatsangiz o'zi xodim olib ketadi ishni. Xodimlarning ko'ngliga ham qarash kerak-da. Misol uchun rahbar qanaqa bo'lsa, xodim ham shunaqa bo'ladi. Rahbar ham inson. Men hamma xodimlarga e'tibor beraman. Yurishiga, turishiga, kiyinishiga. Misol uchun hozir holat qanaqa, nima muammosi bor? Nega kayfiyati yo'q? Nimaga kayfiyati yo'q? Agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, har bitta o'sha farroshkami bizni mana turibdi eshik tagida nimamiz turadi, hammasiga kiyim kiydirib qo'yganman. Chunki o'zini ertaga yaxshi his qilsin deb. Misol uchun har bittasiga e'tibor beraman. Misol uchun tadbirlarda ham, qaysi tadbirda ham bo'lsa ham, kerak bo'lsa shofyorlargacha olib boraman hammasini. Sababi ular ham birga yursin, birga bir jamoa. Keyin bizda tadbirlar bo'ladi. Tadbirlarga ham hamma tadbirlarga ham yangi yil tadbirlari bo'ladi. Hammasida ham u jamoani birgalikda mayli bolasi bilan kelsin, oilasi bilan kelsin, hammasini birdan jamoa qilganman. Sababi bitta jamoa bo'lib ishlamasangiz tashkilotda ishlayolmaysiz. Misol uchun menda o'zim xohlagan, misol uchun o'zimga yoqish uchun jamoam yaxshi bo'lishi kerak-da, o'zim yaxshi ishlashim uchun ham. Ya'ni o'zingizga nimani xohlasangiz, jamoaga ham uni xohlaysiz. Ham jamoaga juda ham qattiq e'tibor beraman. Ayniqsa xodimlarni men shu markazga ishga kelganimdan beri faqat shu xodimlarga yaxshi bo'lsin. Ishga vaqtida kelib, vaqtida ketish kerak. Men xohlaymanki, xodimlarim ham o'z vaqtida o'sha belgilagan vaqtda kelib, belgilagan vaqtda ketsa, men hech qaysinisini bezovta qilmayman ham. Agar kerak bo'lsa, endi ma'lumotlarga kerak bo'lsa, ishdan keyin vaqtda telefonda olib o'zim harakat qilaman, o'zim bezovta qilmay, o'zim yechishga hamma masalalarni. Sizning oldingizga biron bir yosh kadr mutaxassis ish so'rab keldi. Asosan birinchi o'rinda nimasiga e'tibor qaratasiz? Ya'ni qaysi fazilatiga, so'zigami, kiyinishigami? Nimasi birinchi sizni nazaringizdan chetda qolmaydi? Avvalambor men hamma o'zimga xodimlarni o'zim suhbatdan o'tkazaman. Har bitta xodimni, kelgan xodimni
o'tirib suhbatlashaman. Qayerda bitirgan, nima ish faoliyat qilgan, bizdan kelishdan oldin, qancha joylarda ishlagan, nima ish qilgan, hammasini bitta menga u kiyinishi-yu, nimasi-yu o'zim o'rgatib olaman albatta. Hozir oilam bilan ko'proq vaqtimni ajrataman dedingizda, bu sohaga qanday o'zi kelib qolgansiz? Misol uchun qiziqishingiz bo'lganmi yoki ota-onangizdan davom ettirilib kelinyaptimi? Bo'lganman, birinchi ishimni bankdan boshlaganman. Bankda ishlab turib, keyin soliq sohasida ham ishlaganman ancha yillar. Soliq sohasidan keyin soliq sohasida ishladim. Endi bir soliqda ham ancha yil ishlab turib, keyin boshqa sohani ham ko'ray. Qani boshqa sohada qanaqa ishlar amalga oshirilyapti? Keyin investitsiya yo'nalishiga, Qishloq xo'jaligi vazirligining investitsiya boshqarmasiga ishga kelganman. Ba'zida inson qiyinchiliklarga duch kelgandami yoki bo'lmasam qandaydir bir kayfiyat hissiyotlarida bir shunaqa tarzda bo'ladiki, attang deydigan joylar ham bo'ladida ba'zida. Masalan, shu faoliyatingiz davomida qaysi yo'nalishda ishlamay attang degan paytingiz bo'lganmi sizni ham? Endi hammani hayotida Kimdandir bunaqa narsalar xafa bo'lib bo'ladi. ketganmisiz? Attang degan paytlar ham bo'lgan. Siz boshqa sohani tanlasam bo'larkan. Men to'g'risi shu Qishloq xo'jaligi vazirligiga kelib investitsiya yo'nalishini tanlab, o'sha endi men umuman boshqa sohaga kelganman-da. Menga yoqqan investitsiya boshqarmasi, umuman investitsiya yo'nalishi yoqqan, to'g'risi. O'zim qiziqib ishlaganman. Nima desam bo'ladi? Loyihalar bilan ishlash qiziq bo'lgan menga. Har bitta viloyatga borib, har bitta viloyatni ko'rib, qanaqa loyihasi bor, qanaqa yangilik kirityapti, har bitta viloyatga qiziqib. O'sha bu sohaga qandaydir juda ham qiziqish katta bo'lgan. Xudoga shukr, 2 yil bo'lyapti. 2 yildan beri shu sohani yurityapmiz. Atrofga qaraganingizda, masalan, ba'zida ko'p jarayonlardan deymiz, ba'zida yoshlardan, ba'zida sizni o'sha aytgan ishlaringizni, masalan, xodimingizdan ham bo'lishi mumkin. Ko'proq nima xafa qiladi o'zi sizni? Xodimlarda to'g'ri xafa bo'lgan joylarim ham bo'lgan. Hozir ham bo'lib turadi. Ko'p xodimlar o'zini mas'uliyatli ishini oxirigacha amalga oshirmaydi. Shunga xafa bo'lib ketaman. Keyin yolg'on gapirsa ko'p xafa bo'lib ketaman. Chunki men o'zim mas'uliyatli odamman-da. Misol uchun bitta ishni qildimmi, shuni oxirigacha yetkazishim kerak. O'shaning uchun men xodimlarim qilmasa yoki misol uchun o'zim tushuntirishga harakat qilaman. Hech kimga ishonmayman. Kiring, bunaqa deb o'zim yo'nalish beraman hamma xodimga. Sababi o'sha narsa bo'lishini xohlayman-da, to'g'ri yo'nalishda. Va vaqtida bo'lishini. Vaqtida bo'lishini xohlayman. Chunki rahbariyat so'raydi ma'lumotlar, har xil informatsiyalar, ma'lumotlar. Aytishadi-ku, rahbarning ham rahbari bor deb. Albatta. Misol uchun har xil davlat rahbarining tashriflariga boramiz. Unaqa yo'nalishda ham misol uchun viloyatda vakillarimiz bor. O'shalar ham ko'p narsani qilmasak xafa bo'lib qolaman. Chunki endi o'ziga berilgan mas'uliyat, o'zi shu sohani tanladimi, shu sohani ishlab o'zi misol uchun u odam ishlab turib u sohani o'zini ishini qilsa, ertaga u odamni ham nazarga tushib yaxshi lavozimlarda ishlash mumkin. O'sha qilayotgan mehnatimiz bizni ko'klarga ham ko'tarishi mumkin. Albatta. Kerak bo'lsa hafsalamizni ham pir qilishi mumkin-da. O'zi hozir siz ham aytib o'tdingiz, qo'shimcha qilmoqchimanki, davlatimiz rahbari ko'zi yonib turgan yoshlar menga kerak. Agar o'z sohasining haqiqiy vakili bo'lsa, kerak bo'lsa o'zimiz tanlab saralab olaveramiz deydi-da. Demakki, agar o'zining ishiga puxta bo'lsa, bilim salohiyati yetsa, o'zining ustida ishlashda davom etsa, o'z-o'zidan tanish bilishsiz ham, ortiqcha bir kimlardir orqasida bo'lishi ham shart emas. Ko'tarilib ham ketaveradi, to'g'rimi? Ba'zida shunday fikrlarni eshitamiz, ba'zida o'zimiz ham aytib qolamiz. Tanishi bo'lsa bo'ladi-da, bo'lmadi ana ishi deb qolishadi-da ba'zi ota-onalarimiz. Demakki, buni tub zamirini qidirishimiz kerak ekanki, nima bor? Nima yotibdi? Balkim bizning o'sha farzandimizni yoki o'sha do'stimizni, yononimizni xatosi bordir, o'zini ustida ishlamagandir, to'g'rimi? To'g'ri. Odam o'ziga bog'liq-da.
agar odam sidqidildan ishlab turib yaxshi o'zini sohasini bilsa hech qachon kam bo'lmaydi, o'zi yo'lini topib ketadi. O'sha odam o'ziga bog'liq narsa, hamma narsa. Shuni o'ylayman, shunaqa deb o'ylayman. U tanish bilish, yorug' birodar, unaqa narsa o'zi bizda unaqa narsa yo'qolib ketdi. O'zini ko'rsatib, o'zi yaxshi ishlayaptimi? O'zi Xudoyim o'zi yo'lini toptirib ketyapti-da insonni. O'sha ishi bilan, izlanishi bilan yutuqlarga ham erishyapti. Oilangizga, farzandlaringizga ota sifatida qanday bir o'rnak bo'lyapsiz bugungi kunda? Hamma narsa oiladan boshlanadi-da. Qaysi yomonligimiz ham, yaxshiligimiz ham oiladan boshlanadi. Oilaga qay tarzda e'tibor qaratasiz? Ishdan tashqari oila, ayniqsa dam olish kunlari men faqat oilam bilan bo'laman. Bolalarga yaxshi e'tibor berish kerak bugungi kunda. Chunki zamon o'zgaryapti. Bolalar ham o'sha tez rivojlanyapti. Uni to'g'ri yo'lga boshlash ota-onaning qo'lida. Umuman ota-onangizdan qanday bir pand nasihatlarni olgansiz? Vaqti kelsa dakki ham yeganmisiz, misol uchun? Ota-onangiz qaysi ko'proq qaysidir ishni qilib qo'yganingizda, xatoni qilganingizda ko'proq dakki berishgan? Ota-ona qilmagan ishni ko'p qilganmiz. Yoshlikda men mashinaga qiziqardim ko'p. To'g'risini aytsam, mashinamda yoshligimda mashinani avariya qilasiz-ku. Urib hech kimdan so'ramay chiqib ketganman. Shunda mashinani avariya qilib, shu bir marta shu qattiq aytganingizdek dakki yeganman. Keyin qanaqa xulosaga kelgansiz? U paytda men juda ham dadam jiddiy bo'lganlar, men qo'rqqanman, mashinani yashirib qo'yganman. O'shaning uchun men hamma yoshlarga iloji boricha ota-ona hech qachon yomon narsa aytmaydi. Men o'zi bitta o'g'ilman. Bitta o'g'il bo'lsam ham qandaydir o'zim mustaqil hayotga yashashga o'rganganman yoshligimda. Ota-onangiz qarshilik bildirmaganmi? Yo'q, ota-onam ham endi ular ham tushunishgan meni. Misol uchun o'qiganman, Farg'onada o'qiganman, keyin Toshkentda o'qidim. Bitta Toshkent o'zim yashadim Toshkentga kelib, keyin uylandim. Shu hayot o'zi shu bilan Toshkentda qoldim. Ba'zida ota-onalarimiz hayiqishadi-ku, masalan, men ham bir ona sifatida o'g'limni mustaqil hayotga hozir siz aytib beryapsiz, men tasavvur qila olmadim. Hozir o'g'limni mustaqil hayotga qo'yib yuborsam, men nima qilaman va qanaqa bo'ladi? Yo'q, xayol siz aytib berasiz, xayolimni shular tez, zudlik bilan o'tyapti. Yo'q, yomon bolalarga uchrab qolsa-chi, yoki yomon yo'lga kirib ketsa-chi. Hozir meni oldimda shunchalik darajada misol uchun nazoratda turadi-da, nazoratsiz qoldirgan holatda qanchalik bo'ladi degan narsalar, xayollar o'tyapti-da. Demak, qo'rqmasak ham bo'lar ekanda, biz onalar ayniqsa. Yoshlikdan tarbiyalash kerak-da, o'sha narsaga o'rgatish kerak-da. Agar yoshlikdan o'rgatmasangiz, aytganingizdek, siz bola o'zini yo'qotib qo'yishi mumkin. Haqiqatan o'shaning uchun yoshlikdan tarbiyalab, avvalo o'qishga ko'proq berilsa, o'sha yo'nalishda ketadi. O'qishda o'sha bilan band bo'lib qoladi kallasi. Endi hozir bizda juda ham dunyo rivojlanyapti. Hamma joy internet, anaqa bo'lib kelgan. U paytda bizda unaqa bo'lmagan. U paytda qandaydir endi aytganimdek o'sha odam o'ziga bog'liqda. Har qanday bir nojo'ya harakatlar hammasi bekorchilikdan kelib chiqadi. O'zi kuzatsangiz ham, umuman butun bir davlat tizimini, tashkilotlarni kuzatsangiz, qayerda g'iybat, bo'xton, ortiqcha harakatlar, nima deydi? Noto'g'ri harakatlar bormi? U yerda bekorchilik ildizi o'tayotgan bo'ladi deyshadi-da. Men o'shaning uchun xodimlarga ham bekor o'tirmasin deb har dushanba bizda xizmat yig'ilishimiz bor. Har dushanba yig'ilish qilaman. Hech kim bekorchi o'tirmasin. Bekorchi o'tirsa odamzod har xil gaplar tarqaydi, har xil g'iybatlar bo'ladi. Men unaqa narsani yomon ko'raman. Eng yomon ko'rgan narsam hali gap yo'q narsada didi har xil g'iybatlar bo'ladi. O'shaning uchun men har bitta xodimni rahbariga aytaman, nima qilyapti? Ish qilmay boshqa ish bergin. Uni qilgandan keyin boshqa ish bergin. Shunaqa ko'p sharoit qilib qo'yganman. Misol uchun teatr, misol uchun har bayramlarda tadbirlar o'tkazamiz. Oilaviy xodimlar birga borsin deb
misol uchun bo'lib berganman. Misol uchun teatrgami, sportgami bo'sh qo'ymayman hech qaysinisini. Sababi bo'sh qo'ymay o'zini odam ishlasa hech qachon g'iybat ham bo'lmaydi, yomon gaplar ham bo'lmaydi, tarqamaydi. Ham ishda unum bo'ladi. Ha, ishda unum bo'ladi keyin. Shohrux aka, mazmunli suhbat bo'ldi. O'ylaymanki, tomoshabinlarimizga ham kerakli ma'lumotlarni bera oldik. Aynan shu markaz to'g'risida, siz faoliyat yuritayotgan xodimlar to'g'risida. Kelgusida yangi loyihalar qilishlikni nasib aylasin deya siz bilan bugun ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Yana ko'rishni nasib qilsin. Rahmat e'tiboringiz uchun. Har bir harakat, har bir qadam, har bir maqsad va rejalar insonlar hayotini yaxshilashga, hududlarimizni go'zal va obod, rivojlangan zaminga aylantirishga qaratilgandir deya alohida ta'kidlaydilar davlatimiz rahbari. Darhaqiqat, bunday imkoniyatlardan foydalanish bizning mehnatlarimiz va natijalarimizga bog'liqdir. Bizga hamrohlik qilganingiz uchun siz azizlarga tashakkur etamiz. Yana tafakkur yo'lida uchrashguncha omon bo'ling deb qolamiz.